Do'stlar, men Vizrus. Bugun biz shu Slap Tower'da o'ynaymiz. Robloxda anchadan beri video chiqarganim yo'q. Hozir bugun mana shu Slap Tower'da o'ynaymiz. Qanday boshladik unda? Buni sirli joylari ham bo'lardi. Bu o'yinda emas, Slap Tower'larda, lekin bu o'yinda yo'q menimcha, lekin bilmayman, bor bo'lishi ham mumkin. Lekin qarab ko'rdim. Kim Slap Tower o'ynagan bo'lsa, voy. Lazer. Do'stlar, qaytmaslik uchun mana shunday kirib olaman. Endi ko'rinmaydigan. Mana birinchi dostonlar bo'ladi. Voy, блин. Mana shu bambukni o'zi nimaga berib qo'ygan? Bu Boshqalarga bermaslik kerak. Faqat menga berish kerak. To'g'ri. Oh shit. Toming ketganmi? Qilsa bo'lmaydimi? Hozir ko'rsataman ularga qanday kerak. Uning uchun bunday qilib olishim kerak mana. Bir, ikki. Qochib tur, kallasiga sakrasa bo'lmaydimi? Vah, блин, sal qoldi o'tishimga. Yaxshi bo'lardi. Ana o'tdi. Bu yoqqa kel. Sevindim. Voy, do'stlar, endi bu yoqdan qanday o'tamiz? O'tsin. Ana qanday o'tyapti? Oppa. Voy, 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 блин. Sal qoldi tushib ketishimga. Kim o'taryapti? Blue Pro legenda professionallar o'taladida. Va itarma o'ldiraman. Voy, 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 voy. Amal Pro Tower to'rtinchisiga va ikkinchisiga ham o'tib ketaman. Ay, buni o'ynasa bo'lmaydi, yaxshi emas ekan kerak. O'tsa qiyin ekan o'tish. Mana Pol H2 ni o'ynaymiz. Mana bunda ham berib qo'yadi ekan. Qizilni berib qo'y. Qizil emas, ko'k bujingni kel. O, buni birinchisi, ikkinchisi, uchinchisi, to'rtinchisi ham bor ekan. Buni bilaman men. Hozir do'stlar, sizlarni topib olamiz. Hozir bunda yo'q ekan. Yo'q ekan bunda yo'q. Qani endi bu yoqlarni ko'raylikchi. Bu yoq. Baytini Bu yo'q. yoq. Qarayapman. Yo'q ekan. Voy, keyingi o'yinga o'tib ketdimmi men? Voy, блин. Birinchi o'yin, birinchisi. Mayli do'stlar. Endi o'tib ketaveryapman cho'tachi. Bunda ham mana shundaymi? Ha, bo'pti, mayli, qani. Bundan bunday sakrab ham o'tsa bo'ladi-yu. Uf, qattiq jinni men video chiqarganda qattiqda do'stlar. Men o'zi professionalman. Bunaqadan вообще kuchli o'ynayman. Bu yerda professional emassiz. Qarab tur. Oppa, ana. Haliginisida bunaqa qilsa bo'lmas. Voho, bunda ham mana shunday ekan. Voy, блин. Voy, to'xta, to'xta, buni bunday yo'q qilib qo'ya bo'lmasam. Bo'lmasam do'stlar o'tsa bo'lmaydi. Agar mana bu qulfni bosib qo'ysalaring o'tsa bo'lmaydi. Yiqilib tushasizlar. Unaqa qilib o'tmanglar. Agar Roblox o'ynasalaring. Minecraft o'ynaysizlar. Minecraftdir. Ular qanday o'tyapti? Stop, mana buni yo'q bo'laman men. Endi o'tsa bo'ladimi? Yo'q, o'tsa bo'lmayapti. No, stop qilib o'taman hozir. Do'stlar, va nihoyat shuncha urinish va o'tdim. Qiyin ekan o'tish. Rosa qiyin ekan, to'g'rimi? Ha. Hozir kim gapiryapti desalaring vizimiz. Voy, блин, yana shunaqami? Orqaga borib, Ah, блин. orqaga borib sakray. Shunday qilyapman. U o'tdim buni ustida. Yaxshi. Orqada qilib Mana bular lo'q qilaman debdi, lekin lo'q bo'lmaydi. Aytdim-ku. Voy do'stlar, bu mati. Hu. Все, короче, menchi ketdim, bu uydan chiqaman. G'irt jahl chiqaraveryapti. Buni olsam bo'lmaydi. День 2. Bo'kisga. Пошёл. Ikkinchi kuning bo'lsa ham menga farqi yo'q. Пошёл. Menga Uchinchiga kiring. Uchinchi bunaqalarda o'ynayapman. Bunaqada haligindaqa saklaydigan bor ekan. Menchi Troll Tower'ni legendasida o'ynayman, do'stlar. Ko'rsataman sizlarga qanaqa bo'lishini. Eng yoqqan Troll Tower'im bor ikkita. Mana bunisi, faqat bunisida o'ta qiyin. Mana bunisida. Mana. Qatma. Mana bunisida слаб слаб nima deydi? Слаб. Слабкий. Slab Tower Ikki. IQ, IQ, IQ. Jim jim jim. IQsini ko'paytirish. Slab Tower IQ, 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 IQ. Давай, давай, jim jim. Mashimikin, do'stlar o'zi? Что-то mash menimcha. Mash bo'lsa. Mana mash ekan, qaranglar. Menda mana bunaqa ham bor. Voy, qani men narsa? Слабкий. Ha, meni bitta kuchli rang-barang Slab Tower'im bor. Va yo'qolib qolibdi, mayli. Короче, Pavlov sizda bormi? Ana ko'zlaring iqligimni qanaqa yaxshi biladiganimni u o'zicha o'ldirish deb qo'ygan, lekin ana Miya ekan. Miya. Miyalarda haqlaymiz. Qo'yishni. Piya. Piya Voy, ekan. voy, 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 sal qoldi, do'stlar, ko'rmabman. Qatma. Voy. Maybe. Voy! Baba. Baba ekan. Do'stlar, jami 21 odamni mashaqqat bilan urganman. Oho, 23 minut o'ynaganman ekan. Buni ko'p ham o'ynamaganman do'stlar. Ama bosadi aytdimi, shuning uchun bu yoqdan chiqib kerak. Voy, ana u anoni bosganda. Li. Mayli, eng oxirgi o'tishim, do'stlar, agar tushib ketsam, video tugaydi. Bli bli. Bitta stream qilayotgan ekan, ana shu yerga tushib ketsam deydi, do'stlar. Yerga tushib ketsam, video tugaydi. Haligi men to yerga tushib ketaman. Ana shuning uchun, do'stlar, hop, men yerga tushaman. Ana tushdim, endi ana eng oxirgisi bu, do'stlar. Endi unaqa qilib o'tiraman. Boraman. Aydan yuribam o'taver. Men parkurlardan professionalman. Bunday qilmaymiz. Nima ham dedim. Sen arasida o'taver. Vay, mashqqa kelib. Itarishma, iltimos. Mana ko'rib qolmas. Agar ko'rib qolsa, men itarib yuboraman. Mana bu bormi? Jim, u yo'q menda. Пошел. Uy, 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 u ko'rib qoldi, u ko'rib qoldi. Все, video tugadi. Do'stlar, siz bilan biz bo'ldim. Va hammaga xayr, video tugadi. Va biz bo'ldik. Va vizirimiz bo'ldim.